Sana uzun terbiyeliyim en şekilli. Toşini tir hizelek. Kim hizelek? Kim? Mardı erkek. Kuşunu özüden zayıflığı kursatmaydı. Mana ruhsatımsız. Unga gapirishga hech kimning haqqi yo'q. Tushunarlimi? Eng yaqin odamlari kim bo'lgan? Bahrom, Murod. Avvallari Nozim degani ham bo'lardi. Ha, yana kichik kennayim. Ketdi. Qayerga ketyapsizlar? To'xting, to'xting. Hujjatingiz bormi? Nimaga meni uyimga bostirib kiryapsiz? Menga qarang. Ishimizga aralashmang. Bo'lmasa sizni ham Abbosning orqasidan jo'natamiz. Tushundingizmi? Ertaga tuman rudasiga borasiz. Mayor Alifni so'raysiz. O'sha yerda barcha ma'lumotlarni berishadi. Ushbu qism davomini biz media platformasida ko'ring. Ilovani hozirroq smartfoningizga o'rnatib oling.